Ben Konflikt Şirzat Nurmatullayevich. Yangiyo'l shahar, Akmal Ikrom ko'chasi, Ishchilar mahallasida yurishda istiqomat qilaman. Yoshim 41 da. Oldin fermer xo'jaligining rahbari bo'lib ishlagan edik. Yerlarimiz hammasi klasterlarga o'tib ketganligi sababli ishsiz bo'lib qolgan edim uyda. Hozirgi kunda men bekorchi bo'lib turgan edim. Mana prezidentimizga rahmat. Mana bog'doy o'rinlaridan yer ajratib berishdi takroriy ekinlarga. Mana shuncha yerdan yer olib, mana shu unumli foydalanishga harakat qilib hammasini qilyapmiz. Hokimimizga rahmat. Oblast hokimimizga rahmat. Shunchalik bizga mana o'ylab bizga shunchalik berib, ana qilib berganiga. Qanday shuncha narsalar imkoniyatlarni yaratib berishyapti. Xudo xolasa, mana shu yerlardan unumli foydalanib, ularning yuzini yerga qaratmaslikka harakat qilamiz. 25 sotikdan bergan edi. Oilamiz 8 ta oila a'zomiz bo'lgani uchun 2 gektar yer oldik. 2 gektardan mana foydalanib qilyapmiz. Mana ekkanimizga xudo xolasa bir 4 kun bo'ldi. Mana o'sha moshlarimiz o'sha boshi chiqishi boshlashdi. Xudo xolasa yana 2-3 kun ichida hammasi qatori bo'lib chiqib qoladi. 40 kun uzoq bilan 50 kun ichida xudo xolasa hosilimizni yig'ishtirib olamiz. Niyatlarimiz katta. 2 tonnadan 5 tonnagacha hosilga olishga harakat qilamiz gektariga. Yurtboshimizga rahmat. Mana shunchalik yerda bizga berib, masalan, takroriy yerlarga ekinlarni ekkanimiz uchun, mana uni qilib bergan sharoit imkoniyatlar yaratib berganligi uchun mana qildik. Xudoga shukr mana. Kelajagimizda xudo xolasa yana takroriy shunday yana yerlar bizga imkoniyat yana yaratib bersa biz shulardan foydalanib qilardik.